Assalomu alaykum azizlarim. Qalblarimizda har doim ezgu tilaklar, bu jumla jahonlarga mehrlar jo'sh uradi-da. Shuning uchun ham qalbimizda doimo yo'l-yo'lakay shunchaki bir satrlar tug'ilsa, bir qog'ozlarga bir ash'orlar to'kilsa, uni sizlarga ham o'zimga ham o'qib bergim keladi. Shu o'rinda shu yo'l-yo'lakay yozilgan bir she'r o'qib beraman azizlarim. Allohning marhamati, mehribonligi va izni bilan. Bizni rostgo'ylardan qilgin Xudoyim. Bizni rostgo'ylardan qilgin Xudoyim. Ikki olam baxt va saodat ila. Dunyolarga baxtdan tarataylik nur. Qo'shiq, ash'or, ezgu hidoyat ila bizni rostgo'ylardan qilgin Xudoyim. Bizni rostgo'ylardan qilgin Xudoyim. Bizni lafzi halol qilgin Xudoyim. Cheksiz hamd sano ibodat ila. Boyu badavlat qil, saxovatdor qil, tabarruk zotlardan qilgin Xudoyim. Bizni lafzi halol qilgin Xudoyim. Bizni rostgo'ylardan qilgin Xudoyim. Cheksiz mehribonsan, inoyating mo'l, haq rizosi uchun sevaylik doim. Cheksiz hamd sano senga qutlug' yo'l. Bizni rostgo'ylardan qilgin Xudoyim. Bizni lafzi halol qilgin Xudoyim. Bizni ibodatli qilgin Xudoyim. Jumla jahonlarga tilaguvchim baxt, qalblarga huzur baxt bergin doim va cheksiz mehrdan har ko'ngil xushbaxt. Bizni ibodatli qilgin Xudoyim, bizni hidoyatli qilgin Xudoyim. Azizlarim, bu umri aziz jumla jahon, siz u bizga jumla jahon 18 ming olam ahliga, har bir ulug' zotga, har bir insonga sizu bizga haqning cheksiz inoyat va mukofotlari bo'lg'ay ilohim. Mehr Dilnavo, Mehriniso begim, Mehr Dilnavo begimdan qutlug' tilaklarim muborak sizga, o'zimizga.